O'zbekiston uchun 100 g'oya. Davlatimiz rahbari tashabbusi bilan ilk bor iqtidorli yoshlarni kashf qilish, ularni har tomonlama qo'llab-quvvatlashga qaratilgan loyiha amalga oshirilyapti. Qisqa fursatda 10 ta yo'nalishda 25 mingga yaqin arizalar kelib tushgan. O'zbekiston uchun 100 g'oya. Bu yoshlarning mamlakatni rivojlantirishga oid, shuningdek muayyan sohada mavjud muammoga yechim bo'la oladigan g'oya va takliflarni bir joyga jamlaydigan loyiha. G'oyalar tanlovida g'olib bo'lgan ishlanmalar esa hayotga tatbiq etiladi. O'zbekiston uchun 100 g'oya loyihasiga 30-iyunga qadar arizalar qabul qilindi va O'zbekiston yoshlari tomonidan belgilangan vaqt mobaynida 25 mingdan ortiq arizalar kelib tushdi. Birinchi bosqichda ushbu 25 mingta g'oyadan 16 mingta saralab olindi va ayni kunlarda saralashning ikkinchi bosqichi ketmoqda va ekspertlar tomonidan 16 mingta g'oyadan 1400 ta saralab olinadi va ular final bosqichiga yuboriladi. Finalda esa 100 ta eng zo'r g'oya aniqlanadi. O'zbekiston uchun 100 g'oya loyihasi bu birinchi marta amalga oshirilayotgan loyiha. Bu nafaqat O'zbekiston ichida, balki chet eldan bizga shu yoshlarimiz aloqaga chiqishyaptiki, shu g'oyalarimiz bor, qatnashsak bo'ladimi degan bir fikrlanishyapti. Demak, bu faqat O'zbekiston ichida emas, umuman O'zbekistondan tashqarida bo'lgan yoshlar ham o'zlarining g'oyalari bilan qatnashmoqda. Bu g'oyani eshitishni o'zi yetarli emas. Ularga, demak, g'oyadan loyihagacha bo'lgan bir mahorat darslarini qilsak, bu g'oyamni rivojlantirishim uchun mana bu etaplardan o'tishim kerak ekan. Moliyaviy jihatdan qanaqa bo'ladi? Buni amalga oshirish bunaqa bo'ladi, jamoa bilan bunaqa ishlashim kerak degan bir bilim shakllanadi. Buning uchun biz shu ekspertlarimiz bor, o'zimizdan shu trenerlarimiz, ular bilan birinchi navbatda mahorat darslari o'tamiz. O'zbekiston uchun 100 g'oya loyihasining final bosqichida har bir viloyatda mahorat darslari, motivatsion uchrashuvlar tashkil etilib, mualliflarga g'oyalarni qanday qilib loyihaga aylantirish hamda natijaga erishish o'rgatiladi. Har bir hududdan 100 tagacha saralab olingan ishlanmalar respublika bosqichiga tavsiya qilinadi. 1100 ga yaqin davlat xizmatlarini rivojlantirish hamda davlat xizmatlari ko'rsatish hamda adliya sohasiga oid arizalar kelib tushgan. G'oyalarni O'zbekiston Respublikasida bizni jamiyatimizga, xalqimizga nimaki tatbiq qilish juda ham dolzarb deb bilaman, chunki mana g'oyalarni ko'rib chiqqanimizda hamma sohani qamrab olgan. Loyiha doirasida eng yaxshi g'oyalarni amalga oshirish uchun mablag'lar ajratiladi. Shuningdek, ushbu loyiha orqali yig'ilgan g'oyalar Innovatsion rivojlanish vazirligining g'oyalar bazasiga qo'shiladi. Bir so'z bilan aytganda, O'zbekiston uchun 100 g'oya loyihasi shahar va qishloqlardagi intiluvchan yoshlarning istiqbolli tashabbuslarini ro'yobga chiqarish uchun sharoit yaratadi.